Yo, barchaga salom bolalar, sizlar bilan men Hadamli Samuray va biz Amirchik bilan birgalikda yangi o'yindamiz. O'yin juda ham qiziqarli va прикольный o'yin ekan. Amirchikka mos o'yin, orqadagi tualetni ko'ryapsizlar. Короче, bolalar, video boshlanmasdan oldin videoga like, qanaqa brainrot? 900 millionlik brainrot chiqdi. Короче, bolalar, o'yinni men o'yin davomida tushuntirib o'taman. Juda ham oson va qiziqarli o'yin ekan. Keyin bolalar, video boshlanmasdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Men har bitta videoda 5 ta рандомный bolaga друзья tashlayman. Sizlar ham meni друзья ga qo'shilmoqchi bo'lsanglar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lgan bo'lishinglar shart va like bosib obuna bo'ldim deb niklarni yozib qoldirsanglar, men друзья ga qo'shaman bolalar. Sizlar ham bizlar bilan mana shu Amirchikka o'xshab yo boshqa bir obunachilarga o'xshab turib o'ynasanglar bo'ladi bizlar bilan. Bolalar, mana shu yerda flash degan tugma bor. Shu flash degan tugmani bosib turib, mana shu yerdan brainrotlarni chiqarishimiz kerak. Bilmadim, короче, bilmadim, bilmadim. Mana shu yerda bizlar tagida puli turibdi, qaranglar. Tagida puli, yix, 1,5 trillion. Pastda turka, mana shu turka masalan puli turibdi, mana shu puliga sotib olamiz. И keyin bu sekundiga bizga 300 dollardan pul beradi masalan. Endi buni hozir yana flashni bosamiz. Yana bizga 400 dollarlik qimmat, bu qimmat chiqib yur. Biza arzon pulga qimmat brainrot olishimiz kerak bolalar, короче. Arzon pulga qimmat brainrot. 55 millionga 65 minglik brainrot, yo'q, qimmat bu. Bu ham вообще kam pul beradi. Yix, tung tung sahur oltidagi chiqib ketdi tualetdan. 120 aka. Короче, bolalar, biza pulimizni maksimum ko'paytirishimiz kerak. Hozir mana sekundiga 444 dollar beryapti. Bu nima bergan? Neydi aldınız? O 19 köz var. Neydi Ha? aldınız? Yig'yapman. Ikkita birini topib qo'yganman, nima gap? Neydi aldınız? Bu nima ekan, e? Bolalar, bu qanaqa? Подарка olmadim, bermadi. O'zi yiqqan u pulni. Like bosish kerak o'yinga. Короче, bet sacrifice nima? Qanaqa zona? Upgrade zona bor ekan, to'xtanglar. Ha, mana ha, omadni upgrade qiladigan zona, omadni. Omadimizni kuchaytirsak bo'lar ekan. Mana bu yerda brainrotlarni ham kuchaytirsak bo'lar ekan. Yaxshi. İşte zor. Manda zonasi chiqqani yo'q, тупой. Manda zonasi chiqqani yo'q. Men arzonroq kuchaytirib tashladim. Mana buni ham kuchaytiramiz bolalar. Sekundiga нормальный pul beryapti. Давай. Yig'amiz. Mana sotib olamiz bolalar 20 akaga. Yaxshi, давай sotib olamiz. Oppa! Bu birinchi sotib oldik. Buni ham joylashtiramiz. Yaqinroqqa joylashtiraylik. Mana, endi buni ham kuchaytiramiz bolalar. Дальше nechinchi levelgacha borar ekan? Oppa. Voy. Yaxshi. Yaxshi. O'zi bitta knopka bilan kuchaytirib tashlasa bo'lar ekan. Şapştık zor. Man kuchaytiryapman. Buni qara. 26-level 2,5 million, 3 millionga. Yaxshi. Man kuchaytiraman. Tezroq kuchaytirishga. Reverse qanchada? 3 ta brainrot, ha, tun sahurda olish kerak. Chetdagi narsangizni ko'p bo'ladi. Ha, ko'p pulga kuchaytiradida u. Mana. Yaxshi. Endi flashni bosamiz. Bizga qanaqa brainrot? 3,5 million. 3,5 million qayerda olamanman? 900 k, 900 k ga berar ekan. Yo'q, 900 k emas, menga millionliklari kerak, million. Mana 15 millionga 90 mingtalik oldik. 15 millionga 90 mingtalik brainrot oldik. Yaxshi, buni ham joylashtiramiz. Давай, endi kutamiz, a. Buni ham hozir сразу buni 23-levelga kuchaytirib olaman. Oppa! Uy uy uy! Sekin 12 million. To'rtga kuchaytirish kerak ekan bu o'yinda. Bo'l, sen kuchaytir ukam. Flashni bos, flashni. Qani bolalar, yana bitta kuchaytiramiz. Buni hozir 560 millionga buni kuchaytirsam bo'ladi. Lekin men kuchaytirsammikan yo kuchaytirmayman? Kuchaytiramiz bolalar. Oppa! Yaxshi. Sekundiga вообще ko'p beradi. Buni ham kuchaytiramiz. Bularni ham kuchaytiramiz va bularni ham. Bularni максимальный level qilsa bo'larmikan? Максимальный level. Максимальный level qilib bo'lmasa kerak. Yo'qsa bo'ladimi? Hozir ko'ramiz. Oppa! Can't afford? Yo'q. Manimcha bularni maksimal level qilib bo'lmaydi. Yoki qilsa bo'ladi, bilmadim. Короче, hozir o'yin oxirida ko'ramiz. Biz maksimum hozir kuchaytirishimiz kerak. 3,5 billionimiz bor. Endi bizdan salik kerak, salik. Obunachilar, mana ko'ryapsizlar bolalar, bemalol bizlar bilan o'yinimizga kirib o'ynayapti. Sizlar ham bizlar bilan o'ynamoqchi bo'lsanglar, post kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Kanalga obuna bo'lishlar. Biz yaqinda 10 mingta obunachi bo'lamiz bolalar. Obunachi, tushunyapsizlarmi? Obunachi bo'lganimizdan so'ng men 24 soatlik stream qilaman. Shuning uchun bolalar, anaqa qilishinglar kerak. Albatta, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Жалко emas, to'g'rimi? Bizlar uchun жалко emas bolalar. Avtoplash, avtoplash pullik ekan. Давай, hozir ko'ramiz. Biz normal birini tushadi hozir omadimiz kelib. 120 aka, yo'q, bu kam. 400 millionga 125 ga bor ekan. Bo'pti, buni olamiz. Burbanoni lol deydi. Buni ham olamiz. Sekundiga yaxshi. Buni kuchaytiramiz. Нормальный beryapti endi. Buni kuchaytiramiz. Zo'r, zo'r, zo'r. Yana flash qilamiz. Bizga вообще qimmat brainrot kerak-da, вообще qimmat brainrot kerak. Yo'q, 7 millionlik emas, bizga milliardliklar yo'qmi? Bu yerda chiqib yotuvdi. Amir chiquvdi ha senga? Ha, qayerga chiquvdi? Yo'q, bu kam. Milliardlik qachon chiqadi? Tualet ichida nima bor o'zi, tualet ichida? Uy, 9 milliard. Yaxshi, 9 milliardlikdan oldim. Voy. Joylashtira 9 milliard emas. Oppa, endi 9 milliard bo'ldi. Mablag'ni kuchaytirib ko'raychi, maksimum bo'ladimi bular? Bular maksimum level yo'q shekilli. Bu darsga ketaversa kerak bular. Bilmadim, короче, hozir. Voy, shu borish kerak. Давай, man, короче, hozir bor pulimni kuchaytiraman, hamma biletlar kuchaytirsang bo'ldi ekan, bor-ku, beraverar ekan pulini. Tung sahur kerak bizga, tung sahur. Menda bor. Tung sahur. И senda bormi? Yo'q, yo'q, kerak emas, kerak emas. Suri bor ekan. Yana 9 milliardlik chiqdi. Yaxshi, 9 milliardlikni oldik. Bundan kuchaytiramiz. Yaxshi, 22 milliard beryapti sekundiga. Yana flash. Nima tushdi? Nima beryapti? Buni qara. Disko. Muammer. Event, event, event. Hu, event boshlandi. Mandan. Event boshlandi. Men aldım. Tung sahur. Qani endi buni hozir? Bo'pti, bu yoqqa kel, senga подарка m bor bitta. Ma. Ma. Ma, ukam. 300 ming ku. Yo'q, hozir tashlaganda ko'rasan. Yana bitta beraman, to'xta. Ma, buni ham ol. 300 ming. Qani bor, 300 ming. Ba'zan qo'yib ko'rchi, ba'zan qo'yib ko'r. Reverse qilsa pul yo'q bo'lib ketar ekan. 6 million. To'g'rimikan? Ha, yoqdimi? Чисто deysan, a? Hozir, bolalar, darsni kuchaytiramiz. 3 ta event boshlanadi bizda. Ikkita event, ikkita event. Normal. Qo'shmagan o'zi. Mutatsiya qo'shib bersin, e. Qo'shmadi, to'xta. Man qo'shmayapman. Давай, upgrade o'tamiz. Upgrade'da nimalar bor? Shunda, demak, bizada omad yana kuchaytiraman va mana buni ham kuchaytiraman. Endi yaxshi, bunisi zo'r. Darsni kuchaytirishimiz kerak. Eng qimmat brainrot qaysi edi menda hozir? Mana shuni kuchaytiraman, keyin buni kuchaytiraman, keyin buni, Yo'q, man, keyin yo'q. buni. Buni million kerak man. 55 millionga 650. 650. Nima chiqdi senga? 150 million? Voy, bilan menda bor-ku. Menda trillion bo'lib yotibdi pulim. 400 million? 400 millionga mana sotib oldim. Buni kuchaytirsam bor-u. Yo'q, yo'q, 4 trillion beradi sekundiga, 4 trillion. 4 trillion beryapti sekundiga. Kelsang, ana o'zimni kichkina brainrotlarimni senga beraman. Milliard. Kelsang beraman. Kelsang beraman, ukam. Bittalar. Qani, hozir to'xta, senga qaysini beraman deymi? Million qo'y. Hozir senga mana shu million, qara. Buni milliard qilib beraman, to'xta. Mana. Oğlum bastı. Ma. Ye. Ye, mana pulimni olmoqchimisan? To'xta. Keyin yana senga mana shu tung sahurni beraman. O'zing. Yes abi. Ol. Mana. Musul baba. O'zing bir nima qil, короче. Qani ko'ramiz, нормальный roq bir chiqarmikan. Senga milliardlik brainrot berdim, ukam. Ye. Pet bor ekan. Pet nima u? Ye. Spawn pet. Al. Ye. Bu pet sotib oldim. Niye de? Bilmadim, ha, petni bos, mana pet. 10 millionlik pet. Man hozir 1,5 milliardlikni oldimmi? Kop olmuştu. Ha? Ha, pulim ko'p вообще. Neyini bastınız? Mana, mana bitta pet turibdi, mana shu pet, mana shu petga bossang. O'zi nima bular? Nima bu o'zi? Menga вообще qimmatidan kerak, qaligidan. Voysta kaba. Bunaqa 1,5 qa bor. 250 ga, 250 ga, bir 10 million, 10 millionlik petdan olib ko'raychi. 5 ga, 5 ga. Bular nima o'zi? Nima vazifa bajaradi bular? Hozir ko'ramiz. Ha, pulum çok var ekan. Yo'q, e? Ba'zan qaytamiz, to'xtab tur. Ham ba'zi qaytaylikchi. Ba'zi ba'zida nimalar bor? Bizada pet bor, mana petlarim qayerda? Inventory. Ha, mana ikkita petim bor ekan. Keyin tualet, tualetlar ham sotsa bo'ladimi? Titles bor ekan, 100. Tualetlar. Voy. Ha, titullar olyapman man. Titullar bor ekan, narsa yo'q. Million chiqdi. Mana home'da bos. Upgrade o'tamiz. Biza bir qaga 6x luck va bir qaga yana bitta flash yozsak bo'ladi. Ikki qam ishlatib yubordim, essiz. Mayli, chiqsa nechanchi. Tualetdan bu. Qaysi menga trillion beradi? Ha, mana trillion. Mana shu trillionga kuchaytirishimiz kerak ko'proq. Nimani? Tualetni kuchaytirib bo'lmas ekan manimcha tualetni. Bizga rebirthga nima kerak? Hech nima kerak emas ekan. Luck level 7. Ye, manda hozir olmadimmi? Leveli tushib ketdi-ku pastga, nolga. O, mutasar 3 million. Voy, бля. Bizga вообще qimmatidan kerak, bilan bosib o'tirdi. Nima urib ketdi orqa. Darmoningizdan qimmatidan bermayapti-da. 8 milyon. Yani million verdi. Aytdingiz-ku. Bu qaligida eng qimmatidan bersa-da menga. Yorib tashlayman bor-ku. Mana, ya, million bo'ladi. Yixi. Ash ko'payib ketibdi saniki. Mani pulimni qarab berayotgan brainrotlarni qara. Ha, Misr brainrotlar beryapti. Ha, mani omad levelim kami, omad levelim kami mani. Давай, omad. Kerak man. Menga qiy kerak, qiy. Maka. Yexi, menga qiy kerak, qiy. Man byudjetimni. Endi нормальный roq tushsin, omad levelimni kuchaytirib yubordim. Ko'ramiz hozir qanaqa brainrotlar tushar ekan. Man 4 dollar tushib turdi, мусор tushib turdi. Endi hozir man pulim yetadi, нормальный brainrotlar tushmaydi, lekin ukamga puli yetmasa ham zo'r brainrotlar tushyapti. Qani hozir ko'ramiz, to'xtada. Давай. Давай. Давай, iltimos. Iltimos. Keyingi qiy deydi, ha, qiy kerak menga, qiy. Menga вообще qimmat brainrot kerak. Вообще dahshat qilib kuchaytirib tashlayman bor-ku. Qalik brainrotlar chiqmayapti. Nimaga qalik brainrotlar chiqmayapti, Tez tushunmayapman. bosarmi? Tez bossangiz boshqa eng zo'r chiqqan o'tib borasiz. Yo'q, menda o'tib ketayotgani yo'q. 1.2 million. Нормально. Kago, yavaş. Ya. Trilyon ver. Hoppa. Yaxshi. Бля. Ha, jinni. Trillionim. Ye, trillionim berish. Pullik sotaman. 5 trilyon. 5 trillion, 5 trillion bersang beraman. Uy, 12 trillionlik chiqdi. Uy. Ana. Million bu. 12 trillion. 12 trillion kuchlimi, billionmi? 208 trillion beryapti sekundiga. Oy, блядь, пиздец. Menga 5 q sekundiga beryapti. U man 112 chiqdi. Menga qiy kerak, короче, qiy. Qiy va eng qimmat brainrot kerak menga. Kuzatib beraman. Qaysini kuchaytiradi? Senga qanaqa kuchaytirib beraman, тупой? Qo'yasizmi? Iye, bo'pti, top. Mana. Iye! Ber. Maniki. Ko'p trillion qilib olding, a? Mana shu endiga hozir ko'ramiz, avvalo bizga вообще qimmatdan chiqishi kerak. Давай. 220 millionlik. Yo, bular вообще oz. Qani, qachon bizga qimmatroq birinchi 2 soatdan beri aylantiryapman, bola. 230 chiqqan bor. Manimcha qiy qilganimizdan 9 millionligi bo'lmaydi. Вообще bizga trillion kerak. Давай, bizga вообще qimmatdan kerak. U roman chiqdimi? Qani, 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 chiqarmikan qimmatrog'idan? Chiqmayapti-ku, нормальный rog'i. Qachon chiqar ekan bu? 120 million. Oh, mana shuni olamiz. 120 millionlik zebra. 600 2 2 qa beryapti sekundiga. 2 2 qa. Yaxshi bo'ldi, вообще. Yo'q, yo'q, yo'q. Kuchaytirib bermayman lekin. Yo'q, qarang. Yo'q, menga million nima kerak? Qay bo'lib yotibdi-ku? Давай. Sokina degan qiz qo'shildi bizga. Qani. Yo'q, arzon нормальный roq tushmayapti. Hozir. Короче, olibdi. Нормальный birinchi tushsa tugatamiz o'yinni. E, vaqt tugab, e, vaqt aniq qilib qoladi. Cho'zilib ketadi. Uy! 150 milliard. Bo'ldi, bu короче tugatamiz. Ya, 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 aytdim, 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 aytdim. Senga shu milliardligini beraman. Короче, buning uchun. Oh yes, 283 trillion. Короче, bo'ldi. Bugungi challenge man g'alaba qozondim. Amir yutqizgani aniq bo'ldi, chunki o'zi mandan bir olib beribdi. Bolalar, video cho'zilib ketmasligi uchun man hozir o'qishga ketishim kerak. Ming bor uzr, video kam bo'lib qoldi, lekin keyingi ko'rishguncha xayr.